Assalomu alaykum. Mana Fransiyadan, Parijdan video sizlarga. Kimdir kiymoqchi bo'lsa, agar telefon qilinglar, Telegram beradi. Chiroyli joyda. Aka, mana biz Avstriyadamiz, mana ketyapmiz. Yag'i inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Sizga katta rahmat aka, ishlaringizga omad. Zodbek, mana Chexiyada sizni sharofatingiz bilan kelib muomalatib bolalar yoqqa kelishib yotibmiz. Chexiyada, Pragada Norma degan magazinda Ahram bo'lib ishlayapti.